Voh, shu ekan Minecraft dunyosi. Juda ham chiroyli joylar. Hayvonlarni etmasa ham bo'ladi. O, dengiz otlari. Salom kichkina do'stim. Man seni ukangni go'shti bilan uryapman. Sanga dars bo'lsin. Tushunmadim, sen o'zi kimga qarayapsan? Qayerga qarayotganingni taxmin qila olmayman. Bir ikkita hayvonlarni qoldirib, ularni ko'paytirsinmikan? Ularni bir-biriga qo'shiltiraman. San iflos maraz nimaga sinmayapsan? Ahmo, senga asboblar kerak. Uni bundan yasaydimi? Birodar qatlamlaman, oddiy tovuq bo'lsam. Bo'la qoch cho'chqacha. Mana o'sha tog'ni tepasiga olib chiq. Yo, iflos mani ustimdan tush. O, sabzi. Narsalarni quryapman, nimadir buzyapman, hayvonlarni uryapman va tugadi. Birgina qayin daraxtli eshigim qoldi. O, bu eshiging uyga yaxshi tushdi. Ochig'ini aytadigan bo'lsam, uying axlatxonani o'zi. Yaxshi, san hali ichkarini ko'rmading ham. Bu yoq juda ham qorong'i. Yaxshi, xunukligini ko'rmayotganimiz yaxshi. Mash'ala yoqqaningda tiniqroq ko'rarding. Ah, bilmayman ham. Uyim va narsalarim yonib ketadi deb o'yladim. Juda ham yaxshi. Endi bu qayin daraxtli eshikning chiroyliligini ko'ramiz. A. Bu meni yaxshi ko'rgan narsalarimdan biri. Bitta sanduqni ikkinchi sanduqni oldiga qo'yamiz, a? Pam pam pam. Katta sandiq. Ah, hayvonlarni o'ldirish meni juda ham charchatdi. Kravat yasash vaqti keldi. Ha, kravat yasash uchun jun kerak bo'ladi. Sanda faqat ikkita bor. Nima? Yana bir ikkita qo'y o'ldir va uxlashga yotaver. Ah, o'lganidan keyin ham iflosda meni g'azablantiryapti. Nima? Bu kim bo'lishi mumkin? O'lim deb umid qilaman. Yo, man borishga tayyorman. Bu zombi. Mani qayin daraxt eshigim. O, bola, bu bizning yakunimiz. Agar 5 minut quchoqlashib tursang, to'g'ri. O, rahmat. Ha, men o'zi sani o'tmoqchi edim. Joylardan qimirlamanglar. Yaxshi, biz shu yerda yashaymiz. Mayli, endi xavfsizdir. Manda bir g'oya bor. Hoy, suveli bola, ertalabki quyosh chiqishini tomosha qilmaysanmi? O, men quyosh chiqishini yoqtiraman. Yaxshi, biz bu skeletga va zombiga g'amxo'rlik qildik. Bu yovuz zombi shunchaki bolasini ovqatlantirayotgan edi. Ha. Va menda juda ham ajoyib sandiq va chirgan ko'ynak bor. O'sha ahmoq qo'yni ko'rdinglarmi? Men u ahmoq qo'yni qoyadan itarib yubordim va uni akasini lavaga sovardim. Va uni go'shti pishib chiqdi. Nihoyat, dam olish vaqti keldi. Faqat kechasi uxlash mumkin. O, la'nati, hazillashyapsizlarmi? Jiddiy aytyapman, bu oldingi uyingdan ko'ra ancha yaxshi. Dengiz bo'yida bo'lgani juda ham zo'r. Lekin mani qo'shnim jodugar. Karen juda ham ajoyib xonim, tushunarlimi? U ahmoq u. Ishonchim komil, u jodugarlik qilgan. Do'stim, u oldingi vaqtlari shunaqa bo'lgan. Herobrine ruhlarini tashamadi. Hamma ruhlarni yutib yubordi. Zulmat bo'sag'asidan qarab turardi. Voh, qara, bu bo'ri. Skeletni suyagini kim olgan edi? Rahmat kattakon. Voy, pst, do'stim. O, yana bittasi. Xayrli tong, ser. Siz savdoga qiziqasizmi? Ah, savdo qilish uchun hech narsam yo'q. Xohlasangiz cho'chqamni olishingiz mumkin. Hoy, Ha, sizda juda ham ajoyib cho'chqa bor ekan. Siz menga dengizda tuzlangan bodringini bering. Sen o'zi nima deyapsan? Bu yana qanaqa qo'pol hazil bo'ldi? Ha, shoshmang. Man lamaga qum tosh qo'ydim. Ehtimol sizni bu qiziqtirar, a? Man bu kelishgan lamani olaman. Janob, uni oilasi bor. Va uni oilasidagi hammasi kelishgan. Bu nima qilganing o'zi san? San ikkita itni asrab olding va lama. Biri to'la hayvonot bog'ini sotib olmabsan-da. Hammasi yaxshi. Man qayiq quraman va yangi yerlarni o'rganamiz. Va u yerda katta ferma quramiz. Ha, lamaga bo'rilar hujum qilishyapti. Manimcha hammasi yaxshi. Biz borib kelgunimizgacha bitta joyda tur. Nima? Tashini ter, men ketdim. Bu yerdan chiqib keta olsang ketaver. Nima? Ha? San haqsan iflos. O, bu kalmarku. Sani shunaqa chaqiraman. Mani ismim Brian. Ko'rishguncha Brian. Yaxshi. Bo'lmasa keyingi qismda qolganini ko'ramiz. Kanalga obuna bo'lib qo'yish esinglardan chiqmasin va keyingi qismni Like bosmasdan chiqib ketmagin, xo'pmi?